Kalendar Fayırsa. Bağat tümanı Nayman Kışlağı Tızabızlar Mahallası istiqamat qilaman. Hazır günde Yaşlar İtifaqı tomonidan yaşlarga qaratilgan imkoniyatlardan biri sifatida kelajak mutaxassislar 2022 dasturini aytishimiz mumkin ve men bu dastur yo'nalishida arxitektura va dizayn yo'nalishini tanladim. Aynan turizm yo'nalishi bo'yicha arxitekturaga talab juda ham katta, chunki hozir kunda O'zbekistonning turizm salohiyati kundan-kunga rivojlanib bormoqda va buni yanada ko'lamini oshirish maqsadida shaharsozlik va shaharlarning dizayni, interyer, eksteryer dizaynlarni yanada kengaytirish ularning zamon talablariga muvofiq tarzda ko'lamini oshirish maqsadida men aynan arxitektura yo'nalishini tanladim. Kelajakda shu arxitektura yoki turizm sohasi ikkalasini jipslashtirgan holda o'zimning kunlik bilimlarimni xorij tajribasi asosida oshirib borishni o'zim oldiga maqsad qilib qo'yganman. Hozirgi kunda shu Rossiyadagi arxitektura va dizayn institutida arxitektura bo'yicha o'zimning bilimlarimni oshirib, Yevropaning shaharsozlik sanoatini O'zbekistonga olib kelib, o'zimizni ham yurtimizni rivojlantirishni maqsad qilganman.